Abasa surasi Makkada nozil qilingan 42 oyatdan iborat. Abasa yuzini burishtirdi, xo'mraydi degan ma'nolarni anglatadi. Sura avvalida Rasul alayhissalom huzurlariga Abdulloh ibn Ummi Maktum ismli bir ko'zi ojiz musulmon kelib, diniy masala so'ramoqchi bo'lganida uni malol olib, iltifot qilmay Makka zodagonlarini da'vat qilish bilan ovora bo'lganlari uchun Allohdan olgan tanbehlari bayon etilgan. Sura davomida insonning yaratilishi, yashashi va vafot etishi, u iste'mol qiladigan noz-ne'matlar, qiyomat kunidagi odamlarning g'am-tashvishlari, hamma o'zi bilan ovora bo'lib qolishi, yaxshilarning yuzlari yorug', yomonlarning yuzlari esa shuvut bo'lishi kabi ma'lumotlar beriladi. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Muhammad yuzini burishtirdi va yuz o'girdi. Zero uning huzuriga ko'zi ojiz odam kelgan edi. Ey Muhammad, siz qayerdan ham bilursiz, ehtimol u sizdan foydalanib o'z gunohlaridan poklanar yoki eslatma olarda, so'ngra bu eslatma unga foyda berar. Ammo sizni mashg'ul qilgan boy kimsaga esa va siz e'tibor berib mutasaddilik qilmoqdasiz. Holbuki uning o'z kufridan poklanmasligi sizga zararli emas edi. Endi oldingizga yugurgan holda Allohdan qo'rqib kelgan kishi esa bas siz undan chalg'imoqdasiz. Yo'q, bunday qilmang. Albatta ular Qur'on oyatlari ayni eslatmadir. Bas kim xohlasa uni yod etar. U oyatlar Alloh nazdida mukarram sahifalarda, ya'ni qadri baland, pokiza sahifalarda kotib farishtalar qo'llaridadir. Ular mukarram va itoatli zotdirlar. Halok bo'lgur inson bunchalar kofir bo'lmasa, Alloh uni qaysi narsadan yaratdi? O'zi bir haqir nutfadan yaratib, keyin uni tug'ilish vaqtini belgilab qo'ydi. So'ngra unga tug'ilishida yo'lni oson qildi. So'ngra unga o'lim yuborib, qabrga kiritur. So'ngra o'zi xohlagan paytda uni qayta tiriltirur. Yo'q, u Alloh buyurgan narsani sira ado etmadi. Endi inson o'zining taomiga ibrat ko'zi bilan quyidagi ne'matlarimizga bir boqsin. Biz osmondan suvni mo'l yog'dirdik. So'ngra yerni giyohlar unsin deb yordik. So'ngra biz unda donlarni undirdik. Uzum va ko'katlarni, zaytun va xurmolarni, qalin daraxtzor bog'larni, meva-yu giyohlarni ham. Bularni sizlarning va chorva hayvonlaringizning iste'moli uchun yaratdik. Bas qachonki
quloqlarni kar qiluvchi chinqiriq kelganda, sur ikkinchi marta chalinganda, o'sha kuni kishi o'z birodaridan qochur, yana onasi va otasidan ham, xotini va o'g'illaridan ham qochur. Chunki u kunda ulardan har bir kishida o'ziga yetarli narsa tashvish bo'lur. U kunda ba'zi yuzlar yorug', shod xurram bo'lur. U kunda boshqa bir yuzlar uzra g'ubor bo'lib, ularni qoralik qoplar. Ana o'shalar dunyoda yashagan paytlarida fisqu fujur qiluvchi kofirlarning o'zidirlar.